Siz anchadan beri orzu qilyapti turibsiz. Ota-onangizni hajga, umraga yuborishdi. Aynan siz Rishtonda shunaqa joy borligini bilarmidingiz? Hozir biz Yuksak Travel'da Rishtondagi filialiga kelganmiz. Bu joyda qanaqadir chiroyli bonuslar qilib qo'yishibdi, qanaqadir yangiliklar qilib qo'yishibdi. Bitta ko'rib chiqamiz. Yuksak Travel'da bonuslarga keladigan bo'lsak, ayol va erkaklarimiz uchun maxsus bo'lgan kiyimlar, undan tashqari kamzurlar, bejiklar, ehromlar sovg'a qilib beriladi va kelganlaringdan so'ng maxsus 5 litrli bakalashkalarda Zamzam suvlari taqdim etiladi. Siz agar ota-onangizni yoki bo'lmasa o'zingiz bormoqchi bo'lsangiz, Yuksak Travel jamoasini tavsiya qilamiz. Bu joyda bonuslarni ko'rdilaring o'zlaring, juda ham zo'r. Bunaqasi qayerda bor? Faqat Yuksak Travel'da bor. Manzilga keladigan bo'lsak, Rishton tumani Rishton sentriga yaqin joyda bo'lgan Tekstil ko'chani ko'pchilik biladi. Tekstil ko'chaga shunday kirishingizda o'ng qo'lda Yuksak Travel ofisi joylashgan. Barchalaringni shu joyga kutib qolamiz. Har oyda 8 ta Farg'ona Jidda reyslari bor ekan. Xudo xolasa, ota-onangiz jo'natib, maza qilib duosini olib yuring aka. Siz shu videoni ko'ryapsizmi? Inshaalloh ota-onangizni umra safariga yuborasiz. Shu videoga hozir niyat qilib like bosib qo'ying va do'stlaringizga yuborib qo'ying.